Ulug' Tengri taolo oti bilan hurmatli bek televizion ko'ruvchilari, assalomu alaykum. Bugun seshanba 1400-yil, Asad oyining 5-chi kuni. Bugungi yangiliklarni men Firishta Molik Soda sizlarga taqdim etaman. Jazjon viloyatida harbiy kuchlar va Taliban o'rtasida janglarning kuchayishi va viloyat 9 tumani so'nggi kunlarda Talibanlar qo'liga o'tishi bilan viloyatdagi bir qator amniyat xodimlari so'zlariga ko'ra, Talibanlar qishloqlarga g'oyaga yetmaganlarni o'z guruhlariga yo'llamoqda. Ammo Taliban vakili Zabi Mujohid bu ayblovlarni rad etgan. Faryob viloyatida harbiy kuchlar va Taliban orasida yuz bergan to'qnashuv oqibatida 15dan ortiq talib halok bo'lib, tan jarohat ko'targan. Mamlakat Milliy mudofaa vazirligi bir xabarnoma tarqatish bilan aytishicha, o'tgan kuni harbiy kuchlar va Taliban orasida ushbu viloyat Pashtunkut tumanida yuz bergan to'qnashuv natijasida 8 talib o'lib va 9tasi ham jarohatlangan. Bag'lon viloyatida qo'mondo kuchlarining Taliban barobarida rejalangan amaliyotlari natijasida 6 talib halok bo'lgan. Pomir 217-chi qul ordusi tomonidan tarqalgan xabarnomaga qaraganda, qo'mondo kuchlari Xinjon ulusvoligida joylashgan davlat qurolli muxoliflar qarshisiga o'rtaga tashlagan amaliyoti oqibatida 6 talib o'lgan. Herot viloyatida polis bilan to'qnashuvdan so'ng 2 qaroqchi hibsga olingan. Ichki ishlar vazirligi bayonotida aytilishicha, ushbu viloyatda transport vositasini o'g'irlagan 2 qurolli qaroqchi polis bilan to'qnashuvdan keyin hibsga olingan. O'g'rilarning biri polis bilan to'qnashuvda yaralangani aytilmoqda. Aziz ko'ruvchilar, bugungi xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Sog' qoling.